Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Hozir men sizlarga bitta qiziq narsa ko'rsatmoqchiman. Bu ko'rib turgan daraxtlaring assorti sitrus daraxtimiz hisoblanadi. Ya'ni bir tomoni mandarin daraxti, ikkinchi tomoni kumkuvat daraxti. E'tiborlaringni shu kumkuvat daraxtimizni mana shu shoxchasiga qaratmoqchimiz. Ya'ni mana shu ko'rib turgan shoxchalaringda 3 ta fasldagi jarayonlar ketyapti. Qanaqasiga desalaring, hozir buni alohidadan ko'rsatib o'tamiz. Birinchi jarayon mana bahor oylarida bo'ladigan sitruslarni gullash jarayonlari mana 7-iyul sanasidagi mana свежий gullari. Bu birinchi jarayon. Ikkinchi jarayon mana yoz oylarida bo'ladigan gullarni mana mevalarga aylanib, mevalarni rivojlanish jarayonlari mana ko'rishlaring mumkin mana ikkinchi jarayonimiz. Uchinchi jarayonimiz mana kuzni oxiri, qish oyini boshlarida bo'ladigan mevalarni to'liq pishish jarayonlari mana ko'ryapsizlar, pishgan mevalarini ko'rinishlari. Mana 7-iyul sanasida mana свежий gullari, shakllanib turgan mevalari, mana pishgan mevalari ko'rib turibsizlar. Bitta shoxda shu holat bo'lyapti. Kumkuvatlarimizni ko'chatlaridan ko'paytirganmiz. Har xil hajmda ko'chatlaridan bor. Zakazga ko'p miqdorda chiqarib berishimiz mumkin. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari 150 ming so'mdan boshlanadi. Mana ko'chatlarning ko'rinishlari. Hammasi bular payvand qilingan ishonchli ko'chatlar. O'zimiz ko'paytirganmiz. Mahsulotimizga, sortiga, sifatiga javob beramiz, do'stlar. Ko'rishlaring mumkin. Bunaqa holatdagilar mana narxi 400 ming so'mdan. Bu assorti kumkuvatimiz, ya'ni bir tomoni mandarin, ikkinchi tomoni kumkuvat. Kumkuvatimiz mana hosillari bilan ko'rishlaring mumkin. Mana 15 ta 20 ta hosillari bor. Bu tuvayda shunchalik rivojlanyapti. Buni yerga ekilsa yana ham chiroyli rivojlanib, hosillarni ko'p beradi. Bu ko'rib turganlaring ham mana 400 ming so'mlik kumkuvatimiz. Bitta payvandda ikki xil kumkuvati bor. Fortunella Margarita mana birinchi tomoni mana hosil berishni boshlagan. Ikkinchi tomoni mana Nagami sorti. Nagami sorti ham mana hosillari bilan mana ko'rishlaring mumkin. Juda ham sifatli. 10 ta 15 ta mana hosillari bor. Ko'ryapsizlar. 400 ming so'mlik ko'chatimiz. Bunisi mana 350 ming so'mlik ko'chatimiz. Mandarin bilan kumkuvatimiz mana assorti. Ko'ryapsizlar, mana kumkuvatimizda mana hosillari bor. Ko'chatlaridan bor, bir 300 taga yaqin hozirda ko'chatimiz qolgan. Zakazga ko'p miqdorda chiqarib beraveramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida Toshkentlik Guzar mahalla fuqarolar yig'ini O'roz Mergan ko'chasida joylashgan. Telefon raqamimiz 99 kodi bilan 740 40. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.